Ustoz, yana qazo namozi haqida. Ba'zida insonlar aytishadiki, haromi sharifga borib 2 rakat namoz o'qib qo'ysang, hamma qazolaringni o'rniga o'tib ketadi deyiladi. Shu haqida ham tushuntirib bersangiz. Ha, bu savol o'zimizga ham bir paytlari bo'lgan edi, hozir yodimga tushib qoldi. Harami Sharifda, ya'niki Ka'batullohda o'qilgan namoz 1 rakati go'yoki 100 000 rakatga o'tadi. Bu fazilat bu. Bu fazilat. Bu fazilat ado etadigan farz namozlariga, nafil namozlariga inshaalloh tegishli. Bu degani o'sha shunchalik savobga ega bo'ladi inson. Shuncha namozni ado etgan bo'lmaydi. Shunchalik savobga ega bo'ladi. Demak, o'z-o'zidan bir kishining necha yillik qazosi bo'lsa, u har bir o'sha namozini qazosini o'sha necha mahal bo'lsa, o'sha mahal necha rakat bo'lsa, shuncha rakat qilib harakat qilishlik kerak inshaalloh ado etishga. Lekin u Harami Sharifga borib o'qib qo'ygani shuncha qazosiga o'tmaydi. Yana biz bitta narsani yaxshi bilishimiz kerakda. Savob berilishligi bor, ado etishlik degan narsa bor. Ikkovi ikkita narsa. Misol uchun bir kishi Tahiyatul Masjid namozini o'qimoqchi, lekin hozir tahorat ham qilib keldi. Tahiyatul Masjid namozini niyat qilishlik asnosida o'sha tahorat haqqini ham xayoliga keldi shu. Uni ham niyat qilib yubordi desa, bittasini ado etgan bo'ladi, ikkitasini savobini topadi.